25.500 dollarga 3 xonali kvartira, bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi. Manzili esa Zakanalda, shundoqqina yo'lda bo'yida. O'ng tomonimiz mana hayvonot bog'i, chap tomonda esa Zakanal Kuruk. Shundoqqina yo'lda bo'yida joylashgan 5 qavatli yangi planovka uylarda 3 xonali kvartiralar narxi esa 25.500 dollar. Mana tashqaridan kirish qismlari keyingina ko'rishingiz mumkin. Koridor qismlari kiyim ilishga, oyoq kiyim qo'yishga joylari mavjud va birin-ketin xonalar joylashgan. Uy kosmetik holatda, juda urinib ketmagan. Bu birinchi xonasi ko'rishingiz mumkin. Romlari esa akfa romlarda. Eng qizig'i, uyda isitish tizimi mavjud. Bilasizlar, bu yerda gaz yaxshi bo'ladi. Bu ikkinchi xonasi. Bu yerda yumshoq mebel, gilam parda, konditsioner, televizorlargacha o'rnatilgan, qoldiriladi hammasi. Deyarli kirib yashashga tayyor holatda o'zingizda zarur jihoz narsalaringizni olib kelsangiz bo'ldi. Va uchinchi xonasini ko'rishingiz mumkin. Yotoqxona. Yotoqxona mebellari qoldiriladi, shkaf o'rnatilgan, ko'rishingiz mumkin. Holati juda urinib ketmagan yangi planovka uylarda 3 xonali kvartira, narxi ham juda ham yaxshi holatda. Bu yerda esa alohida vannaxona hamda hojatxonalarini ko'rishingiz mumkin. Bu tomoni esa oshxona ko'rishingiz mumkin. Bu yerda stiralka o'rnatilgan, oshxona jihozlari qoldiriladi. Bu tomonda 6 metrli verandasi joylashgan. Yo'lga qaragan, ya'ni dvorga qaramagan, bemalol tashqaridan ko'chani ko'rish imkoniyati mavjud. Holatlari yaxshi holatda. Do'stlar, 5 qavatli yangi planovka uylarning 5-qavat 3 xonali kvartira narxi o'tganimiz 25.500 dollar. Albatta kamroq qiziqarli quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Bizdan uy olgan xaridorlarimiz uchun mutlaqo 1,5 milliardlik sug'urta sertifikatlarimiz hamda bizdan uy olib turib agar kommunal muammolarda birovgacha qarzdorlik aniqlansa, unga ham sertifikatlarimizni topshiramiz va uydagi gilamlarni bepul yuvdirish uchun Ishonch gilam yuvish korxonasi tomonidan bepulga vaucher ham taklif qilamiz. Do'stlar, ulgurib qoling. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.